Bir parça beriladigan nonni kechqurun olib qo'yardikda, ertalab maktabingga ketish oldida yeb ketasan, kechqurun yeb qo'ymagin deyilgan gaplar bo'lardi. Hozirgi yoshlarimiz bilishi kerak, qanaqa davrlarni boshimizdan kechirdik. Qarashira joyda ozgina oynalar singan, bundoq qarasak, egasi topilmagan o'liklarni taxlab qo'yishar ekan. Uyga bormasimni, dadamning joni uzilibdi. Ham otamni, ham onamni oxirgi yo'lga kuzatayotganda mana shunaqa narsalar bo'ldi. Hozir kim ko'p artist ko'p. Artist bo'lib jon kuydirib rol o'ynagisi yo'q, ekranda ko'ringisi bor. Qani endi yosh bo'lsam, o'sha boshqacha hayot kechirardim. San'atdan emas, boshqa yo'l tutgan bo'larmidim balki. Otam rahmatli bola chaqasi ko'paygandan keyin shu bironta yer olsam deb shu yerda bolalarim bilan chiqib ketsam, bu yerda ukalarim, singillarim tug'ildi deb keyingi onadan bo'lgan farzandlar. Shunaqa qilib bir kichkinagina dala hovlini olishgan ekan, hozirgi ishchilar shaharchasining nar yog'ida hozir poyezd yo'li o'tadi oldimizdan, hozir Mukarrama Turg'unboyeva ko'chasi deb ataladi. O'shaning nar yog'idan bir kichkinagina joy olishgandi. Shunda men tug'ilgan ekanman. Voy joyli, uyli joyli bo'ldim. Qizim Rixsli tug'ildi deb otimni Rixsxon qo'yishgan ekan. Shunaqa qilib men 37-yilda o'sha Hamid Olimjon aytgandek, men bir qora kunda tug'ildim, tug'ildim uchun on bo'g'ildim degan gaplar bor-u. Endi 37-yillarni bilasiz, qatag'on yillari. Kichkinagina chorvog'imiz bo'lardi. O'sha yerda nima deydi, hali Rediska, kukat, pokat, uyla eshitib, o't betga gul ekkan, boshqa qilgan tirikchilik qilardik. Hammamiz og'zimizga nimadir kirib, ey xudo, yaxshi kunlar kelarmikin? Bizga bunaqa hozirgi zamonni orzu qilish qayoqda? Tirik qolarmikin bizga? Mana shu urushdan eson-omon chiqarmikin bizga deb yashaganmiz. U og'ir paytlarni endi bolalar bizga hammamiz bilamiz. Maktabga borganimizda qo'limizga bir parcha beriladigan nonni kechqurun olib qo'yardikda, ertalab maktabingga ketish oldida yeb ketasan, kechqurun yeb qo'ymagin deyilgan gaplar bo'lardi. Hozirgi yoshlarimiz bilishi kerak, qanaqa davrlarni boshimizdan kechirdik. Hech nolagan emasmiz. 7 farzand. Onam vaqtlari o'tib ketdilar. Adam rahmatli, onam rahmatli aytadilarki, voy adasi, qana qilib bularni hammasini uyli joyli qilamiz. Siz topganingiz bolalarga olib kelasiz, faqat ovqat yedirasiz. Qachon buna sandiqqa bir narsa tashlaymiz deb oyim rahmatli doim shunaqa qilsalar, adam aytadilarki, opasi derdilar onamni. Qo'yver, xudo poshsho. Bolalaring eson-omon bo'lsa, yaxshi joylarga kirib o'qisa, o'z yo'lini topib ketadi. Bularni omon qolgani bizga kerak derdilar. Shu o'zlari yetim o'sib anaqalar uchun shu bolalarim omon bo'lsin deb mana shu 7 farzandni bizani shunday qilib o'stirganlar. Bitta sinfdosh o'rtog'im bor edi, o'sha eski Tashminning nimalarga borsak bir qorong'i joylar, u paytda hozirga o'xshagan joylar emas, pastham joylarda bundoq xira-shira joyda ozgina oynalar singan, bundoq qarasak egasi topilmagan o'liklarni taxlab qo'yishar ekan. Voy, anta odam o'libapti, qarasak atti basharasi anaqa bekilgan chala yarim iflosni latta o'rab qo'yishdi, oyoqlari chiqib qo'ya. Endi o'sha paytda ham bor ekan deb. Yana u paytda opamning katta kitoblari bo'lardi, meditsinskiy kitob. O'tgan kunlarni o'shani ichiga bekitib, ko'mirxonada qop ichiga solib, anaqa bilan latta bilan boylab ko'mir ichiga ko'mib qo'yardi o'zi. Katta ko'mirxonamiz bo'lardi. Mahalladagilar hammasi chiqib bizanikida o'tgan kunlar o'qishardi. Payg'ambarimizni nimalardan, hayotlardan o'qishardi, tarix Muhammadiy, tarixi nimalar o'sha voy bu odam nimani o'qigandilar deb keyinman Laziz Qayumdan so'rardim-de. Bu men bu Kamak Kayoni deganlar, lekin men bilan qaysi asrda bo'lardi, odam shularni o'qib berardilar, demoqchiman. Avliyolar qissasi, g'issasi Rabuzi degan gaplarni gapirib berardi-de. Voy, odam shunaqalar o'qir ekanlar-de. Shuning ichida har kun kechqurun bizlarga kitobxonlik bo'lardi. Ana shundan xullas menda ozgina nima deydi? Hayotiy ko'rinishda miyamda aniq qilinaverardi. Ha, 8-mart, 1-may, yangi yil, butun mahalladagi bolalar onasini sandig'idan chopon bormi boshqa, bizam maktabimiz qizlar maktabi bo'lgan. Boylar xizmatini qo'yardik, Navoiyni qo'yardik, nimani surmaxonni qo'yardik,
deyip bulanın hepsi oğul balları olayım, kızla oynardı. Mola koyup, başa kılıp, lakin cihanı papularından haldaka kılıp, ona otamızı sandıkdan tutkiler, okulu maşına kılardık. Adam rahmetli, şu mektebi bitirirken peytimde, hakkı tapşırırsam dille, mektim, teşkür, sagu deyilerdi peytte, Orta Asya Devlet Üniversitesi. Bu şeyin filologi fakültesi. Az yine kolumda hatam var, az yine tilim nima, kolumda nima dur gelişi mümkün. Ancak mınca makalalı yazgım, ben hazırım. Ancak nima bese, Rıfsan bemalol qo'lingda nima bor ekan deb, lekin o'sha paytda hali maktabdagi paytimda g'ayratingni qo'liga borib tushganman. Mamita, xuddi mana shu sizlar hozir siyomga qo'yotgan joylarning nariyog'ida Astrovskiy nomidagi pionerlar uyi bo'lardi. Shu yerda g'ayratli domla Erkin Vahidov, nima Sayyor, ikkita Gulchehra Nurullayeva, Gulchehra Jo'rayeva, maşinanın içi de bana barıp az yana katlaşken mi?